Bugungi video dersimiz o'zlik olmoshlari to'g'risida. Avvalo o'zlik olmoshi nima ekanligini bilib olishimiz kerak. O'zbek tilida o'zlik olmoshlari o'z so'ziga shaxsan qo'shimchalarini qo'shish orqali hosil qilinadi. Ya'ni o'zim, o'zing, o'zi, o'zimiz shakli. Ingliz tilida esa ikki qo'shimcha self va selves qo'shimchalari o'zlik olmoshini yasashda ishtirok etadi va bu ikki qo'shimcha asosan aniqlovchi olmoshlarga qo'shilgan holatda o'zlik olmoshini yasaydi. Ya'ni aniqlovchi olmoshlar my, your, their larga qo'shilib o'zlik olmoshini yasaydi. Aniqlovchi olmoshlarning birlik sondagi shakliga self qo'shimchasini qo'shish orqali ingliz tilida o'zlik olmosh yasalar, ya'ni birlik sondagi aniqlovchi olmoshlar my, mening, your, sening, her, uning shakliga self qo'shilish orqali o'zlik olmosh yasalar, ya'ni myself, o'zim. Ya'ni o'zim deganda inson faqat bir kishini tushunadi. Yourself, o'zing. O'zing deganda ham inson bir kishini tushunadi va bu birlik sonda bo'lganligi sababli self qo'shimchasi qo'shilmoqda. Agarda aniqlovchi olmoshlar ko'plik sonda bo'lsa, bunga selves qo'shimchasi qo'shiladi. Ya'ni ko'plik sondagi aniqlovchi olmoshlar our, bizning, their, ularning shakliga qo'shilishi mumkin. Ya'ni our selves, your selves holatida bo'ladi. Our selves o'zimiz. O'zimiz deganda inson asosan 2dan ortiq kishini nazarda tutadi va bu ko'plik sonda. A your selves esa o'zlaringiz shaklida kelib ham bu ko'plik sondagi o'zlik aniqlovchi olmoshlar shu sababli ham selves qo'shimchasi qo'shilmoqda. Umumiylashtiradigan bo'lsak, quyidagi jadvalni hosil qilamiz. Ya'ni myself o'zim, yourself o'zing, himself o'zi erkaklarga nisbatan, herself o'zi ayollarga nisbatan, itself o'zi jonsiz buyum va hayvonlarga nisbatan, ourselves o'zimiz, yourselves o'zingiz, themselves o'zlari. Asosan ingliz tilidagi o'zlik olmoshlari shulardan iborat. Misol keltiradigan bo'lsak, asosan o'zlik olmoshlari ingliz tilidagi gapdagi o'rni asosan gapni oxirida keladi va ish harakatni kim bajarganligini aynan ta'kidlab ko'rsatishda xizmat qiladi. Masalan, I do my homework myself. Uyga vazifamni o'zim bajardim. He can drive a car himself. U mashinasini o'zi hayday oladi. O'zlik olmoshini qanday tanlaymiz? Qaysi holatda qo'yishimiz mumkin degan savol tug'ilishi tabiiy. O'zlik olmoshi asosan ish harakatini bajaruvchisiga qarab tanlanadi. Misol uchun I do my homework myself. Uyga vazifamni o'zim bajardim. Ya'ni men bajardim va men bajarganim uchun myselfni tanlaganman. He can drive a car himself. U mashinani o'zi hayday oladi. Ish harakat bajaruvchisi u bu yerda. Uga nisbatan himself tanlangan. O'zlik olmoshlari har qanday fe'lni oldidan keladi deyish xato. Asosan o'zlik olmoshlari wash, yuvinmoq, dress, kiyinmoq kabi fe'llardan keyin ishlatilmaydi va ishlatilishi xato hisoblanadi. Ya'ni I wash myself, men o'zimni yuvintiraman shaklida kelishi gapni xato. Ammo mustasnoli holati bor. O'zlik olmoshlari o'sha wash va dress kabi fe'llardan keyin ham kelishi mumkin. Ya'ni qachonki ish harakatni o'ta qiyinchilik bilan zo'rg'a ba'zir bajarganda ishlatiladi. Quyidagi misolga diqqat qiling. Also, he has broken his leg, he dressed himself. Garchi u oyog'ini sindirib olishiga qaramasdan, u o'zi kiyina oldi. U oyog'ini sindirib olgan va kiyishga qiynaladi, ammo zo'rg'a bo'lsa ham o'z kiyimini kiya oldi. Shu sababli ham dress fe'lidan keyin himself ishlatilyapti. Bu kabi holatli gaplar o'zlik olmoshini yonidan by so'zi ham kelishi mumkin va ushbu holatda by so'zi kelganda ish harakatni o'zga shaxs emas, aynan o'sha ish harakat bajaruvchisini o'zi boshqa shaxslarning yordamisiz bajardi degan ma'no gapga yuklanadi. Misol uchun diqqat qiling. I cleaned the room myself. Xonani o'zim tozaladim. Shunchaki o'zim tozalagim. Lekin by myself shaklida kelishi esa I cleaned the room by myself. Xonani aynan o'zim tozaladim. Mendan boshqa hech kim tozalamadi va boshqa kishi qatnashmadi ham. Faqat va faqat men bor edim degan ma'no yuklanadi. Bundan tashqari ushbu ma'noni yuklash uchun o'zlik olmoshini gapni oxiridan egadan keyinga o'tkazish orqali ham
yuklash mumkin. iMuscle Cleanse Room shaklida kelish ham aynan sharkatni o'sha shaxsni o'zi bajarganligini, boshqa shaxs ishtirok etmaganligi ifodalanadi. O'zlik olmashidan iborat iboralar ham mavjud va bunda holatda o'zlik olmashi o'zgarmaydi. Ya'ni enjoy yourself. Vaqtni chog' o'tkazing, behave yourself. O'zingni odobli tut, help yourself to dan olib turing degan ma'noda. Bu iboralar tarkibidagi yourself hech qachon o'zgarmaydi va testda kelib qolganda ham yourself o'rniga myself, himself, themselves kabi o'zlik olmashlarni qo'yish xato hisoblanadi. Misollarga diqqat qiling. Behave yourself or else I will punish you. O'zingni odobli tut, aks holda jazolayman. Keyingi misolga diqqat qiling. Help yourself to the cake. Tortdan olib turing. Shunday qilib, bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.